Atırgüller uzdum men. Güldestalar tuzdum men. Kullarımge sançıldı, tikanları bor ekan. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida semli boshlovchingiz Yulduz Usmon. Hurmatli tushunmaydiganlar, Yulduz Usmon degani bu yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon degan ma'noda kelyapti. Buni Yulduz Usmonovaga umuman aloqasi yo'q. Prikolna da. Dunyoni yarmini bosib olgan shohning xotini sizga tegib nima ko'rdim degan ekan. He, noshukur. Biz davom etamiz. Deputatlarimizga 5 million, 6 million oylik berib nima qilamiz? Axir 5600 so'mga ham yashasa bo'layotgan ekan-ku. Marhamat, hozirgi lavhamiz deputat haqida. Birgalikda ko'ramiz. Turdan to'g'ri diktofonga yozib olaman, to'g'ri parlamentga ketadi. Mana to'g'ridan to'g'ri eshiting. Xullas xalqi bering, nima qilsangiz ham. Xo'p, qarang, ayting. Qishlog'imizda gaz yo'q. Svet yo'q. Maktablar tanqis, voy, maktabimiz bor. Mana bolalar bor, boradi. Fizika, kimyo, musiqa, odam anatomiyasi, ona tili deb hammasiga bitta o'qituvchi dars beradi mana shularga. Shunaqa. Hey, jismoniy tarbiya o'qituvchisi ders beryapti. Fizkultura o'qituvchisi? Tushunarli, tushunarli. Tarbiyasi nima bo'ladi? Bular o'qimishli bo'lish kerak. Bu yerda qanday o'qiydi? Nima? Men aytayendi. Hozir singlim. Akalaring ishlari keyin siz eshitamiz. Ha, bu yo'llarni bir kirgizing bu dasturga. Yo'lni qarang, yo'llar yurib bo'lmaydi. Hal qilamiz. Yaqinda bir fermer bu yo'l emas deb kartochka ekib yubordi. Kartochka ekib to'g'ri. Soliq to'ladimish qilib? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Hal qilamiz buni ham. Hal qilamiz. Keyingi muammo o'tinglar. Hozir akalaringizdan eshitaylik, keyin siz eshitamiz. Eshitinglar. Ey, qishlog'imizda raddom yo'q, to'g'rixona yo'q. Eng yaqin raddom 30 km nari yoqda. Ayollar mechralar borguncha yo'lda 80% yo'lda tug'ib qo'yadi. Yo'lda tug'ib. Qishlog'imizda yo'ldosh safaralik yo'l chuvadigan bolalar juda ko'p. Bizaga bitta qishlog'imizga tug'rixona qursin. Mana katta o'g'lim, yo'ldosh voy bu ham. Ey, yo'lda tug'ilganmi? Ha, yo'lda tug'ilgan bu ham. Sizda ham yo'ldosh bormi? Bu ham o'g'lini otini o'zgartirishni boshladi. Oxirgi o'g'lining ismini Chorraqa deb qo'ydi. To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi. Endi nima gapiring? Yo, yo, hozir. Suvimiz muammo. Ha? Suvimiz muammo. Suvimiz, ha, ichimlik suvi yo'q. Bor bu 5 kilometrdan olib kelamiz. Ichimlik suvi. Soqol ham shunga olmagan sizda? Ha, suv yo'q. Yaxshi, yaxshi. Yashang, yashang. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, men aytdim. Yo'q, shoshma. Joyida hal qilib beraman. Sizdan oldin kelgan deputatlar ham shu ishni qilib ketgan. Hozir hal qilib bersam bo'ldimi? Hozir hal qiling. Mana, ana shunday ish. Yo'l dedinglar? Yo'l, bo'ldi, yo'l qurish mana. Hozir, singlim, hozir sabr qilinglar. Qilaylikki, yuringlar. Endi mana bo'lganim bo'lgan bular. Alo. Yo'l qurish boshqarmasi boshlig'imi? Boshliq chaqiring menga. Assalomu alaykum. Men deputat hal qildim. Ha. Ey, men shu mana shu rayonimiz eng chekka qishlog'iga keldim men hozir. Yo'llarni ko'ring. Ey! Ey, yamalarni ko'ring. Yama emas bular. Yama emas. Jarlik, jarlik bo'yotdi. Baliqchilik firmasini tashil qilsa bo'ladi, baliqchilar shug'ullansa bo'ladi degan joylar. Bir haftaning ichida agar mana shu muammo hal bo'lmasa, o'zlaringlar ko'ringlar. Har birta chuqurga, har birta ichingni ko'maman. Eng katta chuqurga o'zingni ko'maman, tushundingmi? Ha, xalqi berlaring mana shunday. Shunday qiling. Bir haftada. Bir hafta muhlat. Men bilan hazlashmanglar. Urushib gapiring. Endi senlar bilan bo'lganmi, bo'lganmi meni? Ha. Ha. Gap yo'q. Zo'r deputat ekan. Raddom masalasini ham aytib oling. Amma raddomni gargas hal qilmaydi-ku, hozir hal qilib beraman. Ha, tezlashib boring. Hokim yaxshimisiz? Tuzimisiz? Shahar yaxshimi? Yaxshimisiz? Hey, men ha, hal qildik bo'laman. Men qara, Qo'rg'onchi mahallaga keldim hozir. Xalqi dardini eshityapman. Hey! Bu yerdan shahar markaziga tug'rixonaga borguncha ayollar yo'lda to'q qo'yat ekan. Yo'lchi voy, safar voy, Chorraqa degani ham bor ekan. To'p-to'g'ri. A bu raqam emas-ku, hal qilib bering. Yaqin o'rtada nima ahvol bu? Bir tug'rixona qurib berish kerak ularga. Hammasini hal qilish kerak. Xo'p, xo'p, xo'p.
Mayda buraya. Doğru kan. Az az sinirim. Tuhtan. Hayır, muammalarımız joyda hal oluyor. E, joyda. Su dediniz ha siz? Azı. Ha, rayon su ta'minoti. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzmisiz? Ha, men deputat hal qildim. Ha, keldimman mana bu yoqqa Qo'rg'oncha mahallaga. Shunday muammolar tiqilyapti. Ha? Suv yo'q ekan. Aholi bu qayerlardandir borib suv olib kelib. Ey, suvni sotib olib ichyapti. Ha, shu yoqqa suvni qo'yib bersanglar, xalq o'zi beradi pulni. Sotib oladi sizlardan. Ey, olib kelinglar, xalq suvdan ichsin, bahraman bo'lsin. Hey, bir haftadan turbala o'tgan ekan. Turba bor, hammasi qazilgan, lekin suv yo'q. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Bir oyda bir. Bir oyda bir marta cho'milyapti ekan bular. Agar bir haftadan aql bermasa, hammasini uyiga kerak bo'lsa, hali ichimiz suvlar sotib olib berasiz. Ha, o'sha hammalarini nima qilib xalqib beringlar bir haftaning ichiga. Suv sotib olib berasiz kerak bo'lsa. Hazlashmayman bular. Ha. Ye. Mana. Endi men gapirsam maylimi? Ha. Endi gapirsin. Shu gapirsin. Qizim gapirsin. Qizim gapirsin. Men ham bir dardim. Gapir qizim. Nima muammo qizim? Anaqa bizda katta muammo bor-da. Ana shu katta muammolar haq bergani keldik-da. Hal qilib beramiz. Mana shuncha sal qilamiz-ku. Ya. Nima muammo? Bizani qishloqda hech qaysi bir telefon kompaniyasi ishlamaydi. Antenna olmaydi. Siz qana qilib gaplashdingiz? Hey, hozir sizlar kim bilan gaplashayotganingizni bilasizmi? Qarshilarda kim turibdi bilasizmi? Deputat. Deputat hal qilib turibdi. Biz uchun alohida maxsus telefonlar bor. Ha, nima telefoni Sputnikka ulanganmi? Ulangan Sputnikka to'g'ridan-to'g'ri chiqadi. To'g'ridan-to'g'ri Senatga ulangan. Ey, hafsalam pir bo'ldi. Mana bu nimadir demoqchi. Yo'q, gapir. Katta odam. Uyalmaysizmi aldagani? Ha. Aldagani. Mana yo'lda harbiy qism bor. Ulardan ratsiyasi ham ishlamaydi-ku. Ratsiya ham ishlamaydi. Yo'q, men telefonim yo'q, men telefonim boshqachada. Sotib qayoqdan ketmay, ketmay qo'y. Bitta rasmga tushaylik shu deputat bilan. E, rasmni pechaga o'tkazasanmi? Kattalar ko'rsin. Azizlar, deputatlarimiz qo'ldan kelguncha harakat qilishyapti. Lekin antennani hal qilish ularni qo'lida emas-ku. Bizda tezkor xabar. Mahalla raislari o'rtasida Obod mahallam mavzusida seminar bo'lib o'tdi. Bu majlis qanday saviyada o'tdi? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Ha, yaxshimisizlar? Qani bitta choydan qilgan. Bitta choydan olinglar, qani choydan. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi, tinchsiz. Ey, mahallalar tinchmi? Ha, rahmat. Mana rais bo'l, bugun rais bo'lar yig'iladigan kun ekanda, ha? Ey, bir mazza qilib. Ha, bir bahor o'tdi, ko'rishmaganimizga. Bu mahallalarda nima gap? Obod mahallalar obod bo'layaptimi? Gapni hammasi bizda-da. Qani, qani? Bizning mahallada. Aha. Bizning mahalla bir olam shumul yangilik qildi. Yo'q. Qanday? Bizda olma yetishtirishdi. Olma? Ha. U olmani kattaligi endi sizlarga nima desam ekan? Shunaqangi kattaki, uni anavi arava bor-ku. Aravaga shunday solishimiz bilan arava ikkiga bo'linib sinib ketib qoldi. Deyishimizni kutyapsizmi? Olma og'irligidan. Olma kichkina olmacha yetishtiribdi-da bular. Homliga g'oraligida o'zib olgan, o'shani aytyapti. O'zing nima qilganingda nima gap? Mahallada endi boshqacha bir navni yetishtirdi. Gullamasdan hosil berar ekan. Barg-marg chiqarmadi, gullamadi. Birdan hosil berdi. Ana endi shunaqangi olma, endi shunaqa katta. O'zi ham bir 50 kishi ko'tardik. Mana bunaqangi katta, mana bunaqangi taxtani ustiga qo'ydik olmani. Ana endi taxta parcha-parcha bo'lib ketdi-da, olmani ko'tara olmadi. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Ey, bizni mahallani olmasi oldida qurchi ekan-da u, ha. Gilos, gilos ekan. Ey, bizni mahallada shunaqangi katta olma yetishtirildi. Shu darajada katta, shunda oldingda 100 kishi zo'rga ko'tardik. Otarovaga shunda yuklovdik, otarova sinib ketgan. Nima bo'ldi keyin? Singani mayli. Ha. Ey, olmani ichidan qurt chiqib, o't deb qo'ydi. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Ot nima bo'ldi? Ot
otni ulgurmadik, asrab qola olmadik. Xuddi ichida qazi bo'lib ketdi. Ola. Sizlar ot aytasizlar, qazi deysizlar, ey. Bizning mahallada shunaqangi qorong'uki. Uy. Biz hanova yorish uchun futbol stadionini chiroqlarini olib keldik. Endi ana o'sha chiroqlar bizning mahallada shamday bo'lib qoldi. Qara buni aldagan. Yorug' mahallada yasharkan-ku bu. Mana bizning mahallani aytadi. Bizning mahalla shu darajada qorong'uki, kechasi itlar yurmaydi. Itlar kechasi dam olib kunduzi akillaydi. Mana qorong'uda. Bo'lmagan ha. Ey, bizni qishloq oldida sizlarni qishloqlaring siti bo'yotgan ekanda. Ha, qanaqasiga? Ey, bizni qishloq shunaqangi qorong'u. Ey, qanaqangi yog'di yo'q. Shunaqa ana o'n kuni qishlog'imizga bir beshta o'g'ri kirib qopti. Ertalabgacha yo'lini topolmagan. Chiqib ketgani yo'l yo'q. O'g'ri deysizlarmi? Balovatlar deysizlarmi? Ey, mana bizni mahallada yamalar shunaqangi ko'payib ketdiki. Odamlar mashinasini qo'yib piyoda yuryapti. Piyoda? Ha. Piyoda yurgani mayli. Bizni yamalarda akula suzib yuribdi. Akula mana shunday kiradi, chiqib ketadi. Yo'q. Ha, yo'llaring tekis-akami? Shammaysizlar. Nemislar qurgan yo'l ekanda. Masalan, bo'lishi mumkin. Mana bizni mahallani aytadida yamadi. Xo'sh-xo'sh. Shunaqangi yamalar borki, yamani chiroylisini birinchi marta ko'rishim. Shunaqa bir chiroyli yama ko'rdim. Bir tadbirkor oldi-yu yamani plyaj qilib yubordi. Hay, mana bunaqangi yamalar bor. Gap yo'q lekin. Ha. Lekin bizni qishloqda bor-ku. Shunaqangi yamalar bor. Yama emas. Bu tunnel. Tunov kuni bitta kran tushib ketdi yamani ichiga, katta kran. Kranni olib chiqish uchun vertolyot chaqirdik. Vertolyot ham yo'q bo'lib qoldi. Ola. Oldin ham gapni olardi, hozir ham gapni olyapti bu. Bizning mahallada shunaqangi gasturbalar bor. Haligacha gaz yo'q-da. Bizda odamlar lug'atda gaz bor degan so'z borligini bilmaydi. Ge? Umuman bilmaydi. Gaz desang tushunmaydi. Nima u deydi? Gazni mana buni gaz deb o'ylaydi. Ha, bizning mahalladagilar sizning mahalladagilar fikrlashib bir xil ekan degan buni qarang. Lekin mahallamning erkaklari erkak. Xotinni gah desa qo'liga qo'ndiradi. Bittada shunday qo'liga oladi. Gah desa, siz noyim chaqiryapti. Oying. Uzr haligi. Endi yaxshi erkak Toshkentga bir o'zi kelmaydi-da. Ishonmaydi xotin. Agar bormasangiz sizni shu bugun qilmasa bo'lardi. Bor oyinga. Sizlar bemalol o'tirib turinglar. Men bir daqiqada tushunarlimi? Bemalol. Bir daqiqada kelaman. Sizlar har bir soatda ikkitikda shashni yetiringlar. Men hozir kelaman. Bo'ldi, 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 hozir kelaman. Endi uni buni deymiz, lekin bu ham ko'kka kelgan to'y. Bunday yo'q. Oila degan bolada bular. Bu men bizlar oila deymiz-da, to'xta, bir daqiqa. Hozir, hozir. Shunday xotin telefon qilyapti. Gapni so'rang, hozir kelaman. Alo. Alo. Ha, xotin yaxshimisan? Yo'q, ikkalasini ko'rmaysan. Xotin chaqirsa ketib yubordi. Shu atrofdamisan? Kel, ketdi. Mana bir ikkita narsalar bor. Yeb ichib maza qilib ketamiz. Shu atrofdamisan? Kel, kel bir mehmon qilay. Mening mahallam, mening faxrim deyish oqsoqollarimizga nasib etsin. Ularga nasib etmasa, keyingi oqsoqollarga nasib etar. Xullas, biz davom etamiz. Bizda foydali maslahat. Wi-Fi apparatini sotmoqchi bo'lsang, qo'shningga sot. Bir chetidan o'zing ham foydalanasan. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda, ona tilidan chiroyli gaplar tuzgan o'g'il otasini sirlarini fosh qilib yubordi. U qanday sirlar? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Xotin? Ha. Zo'r serialda shu Milliy kanal ayrilgan. Vaqtini esingdan chiqarma, qiziqib qoldim mana shu serialga.
Şunday. Çay içesin mi adası? Ha sonra bir gün için urup ver degen gel bu. Hatun acayip sana iyi. Ye. Dede ona. Oo. Ona tilidan yordam beringlar, qiynalib ketdim. Nima qiynalasan? Chunki bugun o'qituvchimiz ona tili fanlar nomzodi o'tiribdi-ku. Ye, qani ayt. Onangni so'raganing foydasi yo'q, hech narsa bilmaydi baribir. Ayt. Mening onam chiroyli. Dada, bu qaysi zamon? Bu o'tgan zamon, balam, o'tgan zamoni to'g'ri keladi. Tushunmadim. Yo, hali balang chalg'itmagin. Men qara, shunday chiroyli gaplar tuzgan, ularga yordam beraylik. Qani? Dadam onamni sevadi. Bu qaysi zamon? Ha bu ketgan zamon balam. Tosh asrlarga to'g'ri keladi-da. Men umuman tushunmadim sizga. Yo, xotin bolani rayini qaytarma. Yaxshi gaplar tuzdiqan o'qi. Dadam onamga tilla olib beraman dedilar. Bu qanaqa gap? Bu 15 yilgi gap balam. Ha, davom etamiz o'g'lim. Davom etamiz o'g'lim. Ha, ha. Dadam onamdan qo'rqadilar. Bu qanaqa gap? Toppa to'g'ri gap. Bu bo'lmagan gap. Bemani gaplar ham tusadimi? O'qigani? Xo'p. Dadam qo'shni Natashaga ko'zlarini qisdilar. Bu qanday gap? A, dada, bu qanday gap? Nima deyapti? Bu sirli gap. Bu har qayerda gapirilmaydigan gap. Bu har qayerda yozilmaydigan gap. Tushunmadim. Bo'ldi, bo'ldi, mana eshitinglar, eng oxirgisi. Dadam onamga 8-martga kundosh sovg'a qilaman dedilar. Bu qaysi zamon? Bu? Nima deyapti? Kelasi zamon, balam. Nima deyapti? Ha, qadirdonlar. Bolani oldida har qanday gapni ham aytib bo'lmas ekan. Azizlar, bizda super yangilik. Qarzdor odam o'z vaqtida qarzini qaytarsa, gap so'zlarsiz Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilganmish. Qarzdorlar harakatlarni bosinglar tezroq Ginnesning rekordlar kitobiga kirasizlar. O'shandan ham normal pul chiqadi lekin. Bizda keyingi xabar. Ichkilikning sharmandali oqibatlarini ko'rmoqchimisiz? Unda bizdan uzoqlashmang. Marhamat, ko'ramiz. Xo'sh, kelishdan maqsad nima? Ha. Ichida tashlamoqchimiz. Voy, juda ham yaxshi, juda ham yaxshi qipsizlar. Yaxshi qaror kelibsizlar. O'zingizlarning xohishingiz bilan, o'zingizlarning irodangiz bilan kelgan bo'lsangizlar, tez kunlarda ichishni tashlaysizlar. Ichishni tashlashingizga nima sabab bo'lyapti? Bir kun doktor shu uyga kayfim zo'r keldim-da, to'g'risida uyga keldim. Kayfim zo'r, uyga kelib o'tirsam, bir payt uyga xotin kirib kelib qoldi. Xotinni o'g'ri deb o'ylabman, rosa kaltaklanman. Ertasi kuni xuddi mana shu ahvol yana takrorlandi. Maslikda xotiningizni o'g'ri deb o'ylagansiz. Soat 1:30, 2 gacha ichganmiz. Undan keyin uyga kirib keldim, televizorni yoqib ko'rib o'tirsam, o'g'ri kirib kelib qoldi-da. Uyingizga. O'g'rini xotin deb o'ylamanda. O'g'rini xotinim deb o'yladingizmi? Tashlamasak bo'lmaydi, doktor. To'g'ri qaror qilibsiz, to'g'ri. Sizga nima bo'ldi? Siz qaysi voqeada ekan ichishni tashlamoqchisiz? Xullas, ayollar hammomiga adashib kirib qopman. Ichkilik ta'sirida. Hamma yoq qiychu to'balon. Lekin men qarayapman. Ha, peshonadagi o'sha yerdan bo'ldimi deyman. Shu payt nimadir to'satdan kelib pitta urdi peshonaga. Ha. Keyin ko'zimni ochib qarasam, algashlar bilan yotibdi. Menda ikkita institutda qizil diplom bilan qizil. Qizil. Diplomi ham qizil, peshonasi ham qizil. Yo. Sizga nima bo'ldi? Siz qaysi voqeada ekan ishni tashlamoqchisiz? Men ichni tashlagandim, doktor. Ichni tashlab irodangiz yetmay yana boshlab qo'ydingizmi? O'rtog'im keldi-da, vash qotadi-da. Kim jura ichaylik dedi. Men tashlaganman dedim. Nima qildi? Men aytdim, ichib kelsam
Xotinim uyga qo'ymayapti dedim. Dedi. Kim aytadi sana 10 yillik stajı bor? Alkaş deb dedi da doktor. Sizga alkaş dedi. Yo'lini bilmaysanmi? Qanaqa yo'li bor ekan dedi. İçip kelgan paytingda dedi. Şu dedi, kiyimlerinde eşikte taklatışına oldun dedi. Taklatışına oldun. Şundayı narsalarına oldun yecezen dedi. Kiyin hatının işini aşıp lan içkerge kiyimlerine... Otur dedi. Kiyin hatının uyarganı da opkırıp getirdi dedi. Bana ettim, o dedi. Akıldız mı bu usulge? Zor yöleken dedim de, kiyin ortağım bilen ketip, kotup, kayf zor, işlenersin, min, loy, kayf. Kim var? Uyge geldiniz. Uyge geldim de, eşikli takılatçını aldım, kiyimler bol geçtim. Kiyin eşikli takılat oldum, eşik şunda açıldı, kiyimlerim iç karaka, o attı var oldu. Eşik ters etti, yapılıp... Koçada kap ettiniz mi? Kengi bekat... Bakta kor dedi, doktor. Yaman buptu. Uçalayla gemi yordam kılama. Uçalaylarını davalayma. Asan yolu şu ki... Mana aitkanımı sözme söz kılışıyla kerek. Aitkanızı kılamız. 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 Birinci silahını klizme kılamız. Numa deydi? Numa deydi? İşitme adam. Numa deydi? Kanı kettik. Aytkanni bajarish kerak. Ketdik doktor. Ko'rsating xonani. Mening nafsim balodir. Yonar o'tga solodir. Biz davom etamiz azizlar. Qarindoshni ishga olish oson, haydash qiyin. Ishga kirayotganda qarindoshni o'zi keladi. Ishdan haydayotgan paytda amman, xolang, tog'ong, amaking, yaznang, pochong, xullas hamma qarindoshlar aralashadi. Agar xotin urug' bo'lsa, umuman iloji yo'q. Bizda keyingi xabar. Ba'zi bir tadbirkorlik turini boshlash uchun uyni yoki mashinani sotish shart emas. Vijdoningizni sotsangiz bo'ldi. Marhamat, hozirgi loyihamiz shu haqda. Ko'ramiz. Assalomu alaykum, inspektor Hayitov. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hurmatli haydovchi, shunday hujjatlarni taqdim eting. Mana, marhamat. Xo'p, Xolmurod aka Niyozov. Bir daqiqa tushing. Guvohnomangiz ushlang, Xolmurod aka. Mana, hujjatlarim joyida. Hujjatlaringiz joyida, bo'ldi. Shundoq tekshiraman, jarimangiz bo'lmasa qo'yib yuboraman, xo'p? Aka, jarima yo'q, xudo xolasa. Xolmurod aka, necha yillik qarz bu? Qarzim yo'q, komandir. Qana qarz yo'q? 40 milyon qarz chiqyapti. 40 milyon? Mana aka, mana. 40 milyon demang, ye. Mana aka 40 milyon. 40 milyon bo'lsa, yuray, ushlab qoladi. Hozir unaqa hazil qilmang. Ey, menga qarang. Ha, komandir. Xizmat qilmayapman sizga. Chiqib kelayotgan jarimangiz mana, ko'rdingiz. Qaydan chiqib keladi? 40 milyon jarima. Ey, komandir, o'tgan kuni bitta sherigizga tushdim. Bitta remen uchun bitta 223 ming jariman bor. Hop. Undan bir hafta oldim bitta sherigiz to'xtatdi. Razvorotni noto'g'ri qilgan uchun 115 minglik qarzim bor. Boshqa qarzim yo'q. Ikkita jariman bor. Mana sheriklaringiz yozib bergan, mana ko'rasizlar. Ey, qarang. Sizni hozir jarimaga tortish uchun, qoida buzarligingizni aniqlash uchun, mani sheriklarim to'xtatish shart emas. Aha, bo'lmasam jarima qaydan yozyapsiz? Hozir sizlarning oralaringda o'zi texnologiya rivojlangan. Svetoforda qizil chiroqda o'tib ketgan bo'lsangiz, noto'g'ri qayrilgan piyodaga yo'l bermagan bo'lsangiz, taqiqlangan joyda to'xtagan bo'lsangiz, shartta syomka qilib jo'natib yuboryapti aka, mana. Qoidaga amal qilib yurish kerak akajon. Ana telefonga tushirdigan iflos kazyonlar telefonga tushirgan. Kazyonlar uchun-da, kazyonlar. Shu qarzim iflos kazyonlar uchun. Kazyonlar. Og'zingni yoping. Kazyonlar telefonga tushirgan. Kazyon demang, iflos. Ha, nima deysiz? Sotqin demang. Kazyon ular. Hozir ularning nomi o'zgargan. Nima o'zgargan? Nima o'zgargan? Tadbirkor bo'lgan hozir ular. Qanaqa tadbirkor ular? Muttaham ular. Muttaham, muttaham ular. Kazyon iflosla sheriklaringizda sheriklar. Og'zingizga qarab gapiring. Telefonga tushiradi. Qanaqa biz sherik bo'ladi? Muttahamlik bo'lsa biz sherik bo'ladi. Ular hammasi grajdanskiy, sizlarning sherigu. Bizaga sherik emas. Komandir, mashinam 30 million turadi. Qarasa 40 million qarz bo'laman. Komandir, hamma yo'qni komandir. 40 million qaydan beraman? Men qarang, bitta yordam bor sizga. Yordam qiling komandir. Yordam qiling komandir, yordam qiling. O'ting naryoqqa. Yordam qiling. Komandir, jarima maydoniga tiqmang iltimos. Tirishligim shundan. Jarima maydoniga mas aka.
Moşine bozor getirmemiz moşineyiz. Bugün şambı vahlar otu kalık. Moşineyiz şundan satıp cennemeler dolu uğraştık. Eke, komandır koyun ya, bunu akımın yok. Götürün. Komandır. Kettik. Bunday tadbirkorlarımızga xulosa qilmaymiz. Biz bunday tadbirkorlarımızni duo qilamiz. Hayron bo'lmanglar, nima duo qilyapti? Topkani to'yga buyursin deyapman. To'ylar qilsin, to'yga hech kim bormasin. Bizda keyingi xabar. Hamma narsani biladigan, hamma narsaga yetadigan kuchli aqli bilan oddiy krakashlik qilib yurgan krakashga duch kelganmisiz? Unda marhamat, birgalikda ko'ramiz. Bizdan uzoqlashmang. Tohta bala, tohta, tohta. Ye bora kansa. Ha ota. Yaxshi misan bolam? Assalomu alaykum. Shu uchta to'rtta svetofordagi tushib qolaman bolam. Haydar to'g'ri. To'g'rigan. To'g'rigan. Xo'p, xo'p, xo'p men. Ha. Bismillah. Ha ota yaxshi misiz? Rahmat bala. Zo'rmisiz? Yo'llarni qarang ota. Ahvolni qarang bularda. Havoni abzoyi buzuq. Ko'rdingizmi ota? Ko'zingga qarab haydasang bo'lmaydimi? Shundan yama bo'ladimi ota? Bitta chuqur bo'l shunga ham tushdi. Hamma shunga tushadi ota. Mening yangi gap bu. Qachongacha bu ahvolda yuramiz ota? Tuzalar, tuzalar. Qiziqda menga shu yomon qiziq. Qachon bu yo'llar tekis bo'lar ekan? Aralashma balam. Yo'larimiz ahvolda qarang ota. Aralashma. To'g'ri qildim. Bitta narsada ota. Aralashma deysiz, to'g'ri. Aralashtirish yaxshi emas. Kecha bozorga bordim ota. Bozorda narxlar ko'tarilib ketibdi ota. Shunday qimmat, qimmat. 1 kilo go'sht 70 ming, 80 ming bo'lib ketdi. Ha, endi aralashma. Sababi bordir, aralashma bolam. Bu narsa ham shunchalik qimmat bo'ladimi ota? Ey, uylar qurilyapti. Namunali uylar qurilyapti. Uylar narxini eshitdingizmi ota? Shunchalik qimmat, shunchalik qimmat. O'sha zerikkanimdan televizor ko'rdim. Televizorga qarasam televizor ko'rib bo'lmaydi ota. Gap o'zimizni ko'r. Maishiy, maishiy narsalarni qo'yishyapti ota. Endi zerikkanimdan shuni futbol ko'raman dedim. Futbolga qo'ysam, endi futbol haqida umuman gap so'z yo'q ota. Shunchalik qiynalib ketdim. Jahon chempionatini bir ko'rarmikanman O'zbekiston degan orzu umid bilan yuribman ota. Deputatlarga ham hayronman ota. Xalqni o'ylaydigan bir yaxshiroq qonun chiqarmaydimi? Tushunmayman ota. Nimaga buni qilishadi ota? Aralashma bolam. Boshqacha bir endi aralashma bolam. Deputat deganday bir san'atkorlar deputat bo'ladimi? San'atkorlar ham ota umuman alohida mavzular haqida gapirsak bor-ku. Ota ular ham bor-ku. Ma'nili bir qo'shiqchi qolgani yo'q. Buni qarayman, ikkitasini talashayotganini qarang. Ey, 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 nimani talashasan? Nimani talashasan? Aralashma, aralashma. Nimaga? Nimaga? Nimadan bilasizmi? Mehr oqibat yo'qolib boryapti ota. Ob-havoni qarang endi. Ob-havoni qarang. Nimaga ob-havo? Shu kungacha yaxshi o'tirgan ob-havo bugun kelib aynan o'tiribdi-da. Voy balam, shu aralashma, shunga aralashma balam. Havoni avzoyi buzuq otam, avzoyi buzuq. Men qara, ey. Shu xudoni shigarbi, xudoni kunida endi bu. Bir kun yomg'ir beradi, bir kun qor beradi. Xo'p, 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 ota, mayli, mayli. Otaxon, O'zbekiston Yevrosiyo degan tashkilotga qo'shilmoqchi ekan. Bu narsa to'g'ri ish ota. Ana shu to'g'ri ish ota. Sababi bilmasang aralashma. Kirib kelandi bizga. Arzon, arzon kirib kelardi ota. Shunday yaxshi bo'ladi. Bu narsa to'g'ri ish. To'g'ri, ana shu juda katta to'g'ri ish bo'lgan ota. Ota. Otaxon. Ha. Otam, men sizga maski gapirayotibman. Ota eshitsangizchi, hammasini joy-joyiga tushirish kerak ularni. Balam. Ha. Ana shu mashinani oldida to'xtat balam. Ha, berdami? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana, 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 mana. Mana ota balam. Mana, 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 mana. Mana. Ana shu yerda. Bo'lat, bo'lat, bo'lat. O'tib ketma, o'tib ketma. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, mana, mana. Mana qara. Labbay ota. Balam, mana qara. Ichasa ko'p narsa bilar ekansan-da. Shunday. Shu aqling ko'p narsaga yetar ekan-da savolda. Mana. Nima savol ota? Molam. O'tiydi, yemiydi, qashagiydi. Qo'ya xuddi shunda o'tiydi, qashagiydi, yemiydi. Senga savol. Nima uchun? Ha. Ularni bir xil narsa yesa ham, tezagi ikki xil. Qiz, savol bo'ldi ota. Aytchi. Odam o'ylantirib qo'yasiz-ku. Ayt, ayt. Ha. To'g'ri aytaman ota. Shuncha narsaga aqlim yetgan narsa, shunga aqlim yetmas ekan. Aqling yetmas ekan. O'zing ayting, o'zing ayting, o'zing ayting. Qara, ey, oddiygina tezakni farqiga bormayapsan. Nima qilasan siyosatga aralashib? Teng o'rgildim sendaqa. Taksistdan. Undan ko'ra kirangni qilsang bo'lmaydimi? Xo'p, ota, shuning uchun kirakashmanda, ota. Shuning uchun kira qilyapman, ota, pulni to'laysiz. Pulni bering. Mana pul. Mana. Ol.
Hiç bulmasa yana 1000 so'm qo'yib bering, 2000 so'm qilib bering ota. Voy, men qara, 2000 so'm pulim bo'lganda men avtobusda ketardim. Yo'lga qarab to'r yur, hamma narsa aralashmasa. Qanaqa odam. Hamma narsa odam qadamasi ko'rma. Tobay. Otaxonning gapidan keyin biz xulosa qilmaslikka qaror qildik. Krakash. Mani mashinam Doda. Hozir shunaqasi moda. Salonlari shinam, qitmirchin mashina. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.